Yana bir Boeing 787 Dreamliner O'zbekiston osmonida. Bu ham mamlakatimizning galdagi yutuqlaridan bir namunadir. Orzu layneri minglab yurtdoshlarimiz tomonidan tantanali ravishda kutib olindi. AQShning Seattle shahridan Toshkentgacha 12 soat davom etgan uzluksiz parvoz chog'ida samolyotni milliy aviakompaniyaning ekipaj a'zolari boshqardi. Это большой подарок для всего государства, для всех жителей. Bu samolyot davlatimiz, respublikamiz aholisi uchun ulkan sovg'a bo'ldi deyish mumkin. Biz qulaylik, xavfsiz va sifatli parvozlarning yangi bosqichiga ko'tarildik desam adashmayman. Shaxsan men bu kabi havo kemalarining yurtimiz aviaparkida ko'payib borayotgandan faxrlanaman. Yurtdoshlarimiz ham bu imkoniyatlarni yuqori baholaydilar degan umiddaman. Eslatib o'tamiz, mustaqilligimizning 25 yilligi tantanalari arafasida ilk Boeing 787 Dreamliner samolyoti qabul qilib olingan edi. Uning xalqaro yo'nalishdagi birinchi parvozi Olmaota shahri bo'ylab amalga oshirilgan edi. Shuningdek, Dubay, Dehli, Istanbul, Tel Aviv, Moskva va boshqa shaharlarga ham reyslar yo'lga qo'yildi. Yangi Boeing 787 uchuvchilar otryadi boshqa samolyotlardan texnik va texnologik jihatdan tubdan farqlanuvchi zamonaviy avialaynerni qisqa muddat ichida muvaffaqiyatli o'zlashtirdilar. Bunga esa ularning puxta tayyorgarligi, kasbiy mahorati va mas'uliyatliligi sabab erishildi. Bu zamonaviy Boeing 787 Dreamliner samolyoti ilg'or texnologiya asosida amalga oshirilgan. Avvalambor 50% dan oshig'i kompozit materiallardan iborat bo'lib, 20% alyumindan iborat. Bu 787 Dreamliner samolyoti saloniga o'zgacha yondashuvi sababli yo'lovchilarga, uchuvchilarga bir qator ko'p qulayliklar yaratadi uzoq parvoz davomida. Shovqini nisbatan avvalgi samolyotlarga nisbatan 2 barobar past. Yoqilg'i sarfligi Boeingga nisbatan 10%, qolgan samolyotga esa 20% gacha tejamkorlikni ta'minlab beradi. Taqdimot jarayonida ommaviy axborot vositalari vakillari va poytaxtimiz aholisi 350 yo'lovchiga mo'ljallangan Boeing 787 Dreamliner va uning qulayliklari bilan yaqindan tanishish imkoniga ega bo'lishdi. Он может летать далеко, это раз. Два, это самый надежный самолет на данный момент. O'zbekistonga moslab chiqarilgan. Orzular kemasi juda ham xursandmiz. Yurtimizda mana shunaqa samolyotlar har doim ko'payaversin. Очень классно, я очень горжусь, что именно эта авиакомпания наша, этот самолет только наш. Panellari o'zi, ekranlari, sensorli chiroyli kamera. Tantanali tadbir doirasida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing ham tashkil etildi. Unda ta'kidlanishicha, yana 3 ta yangi Boeing samolyotlari sotib olinishi ko'zda tutilmoqda. Я хочу поздравить всех жителей нашей страны. Второй Dreamliner впервые коснется земли Узбекистана. И без преувеличения я хочу сказать, что это, не побоюсь этого слова, новая эра в авиации, новая эра в обслуживании. O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi navbatdagi Dreamliner orqali boshqa uzoq yo'nalishlar bo'ylab ham qatnovlarni yo'lga qo'yishni boshlaydi. Nargiz Sobirova, Ilhom Mahkamov, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.